keşbekni talab qilib olayotgan xaridor do'kondor yoki savdogarga bu yerda aytilyapti zulm qilib ularning haqqini go'yoki yeb qo'ygan bo'lmaydimi? Chunki keşbekni talab qilib olaversa savdogar hamma sotgan narsasi shunday aniqda ko'rinib turadi. Ular ortiqcha soliq to'laydi. Qiymat ko'paygan sari soliqning qiymati ham ko'payib ketaveradi foizi ham. U zarar ko'rib qoladi. Agar o'sha keşbekni talab qilmasa ular kassiv apparatda urmaydi, ana u narsani sotilgan mol oz ko'rinadi-da, solig'i kamayadi. Bu yerda keşbekni talab qilayotgan xaridor savdogarga zulm qilayotgan yo'q. Har bir savdo molini keşbekka urish kerak, kassiv apparatdan o'tish kerak deb qonun chiqarganlar zulm qilyapti. Xaridor zulm qilayotgan yo'q unga. Jicha qurtlardan bir oy davomida bezarar qutirmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka, sirop, tikvini kapsulalar bir oy davomida ichasizlar. Jicchani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney Площадь, Садовый 32. Narichida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar.